Har doim gide kemasimdan oldin hay deyapsanmi, Guli? Siz qizingizni ko'rgani kelyapsizmi? U band. Boshqa safar kelasiz. Oilamizni buzgan, ikkimizni bir-birimizdan ayirgan, boshimizga balolarni olib kelgan o'sha sevaradan qutuldik. Qaysi ichkariga kiraman deyapman senga? İçkerde kutuyapma, doğru yürüyorsan. Nima, siz ayıp yok mu? Siz farişte misiniz? Hamayı bu yüzden ko boşuna aylatırken. Alak uzunmaydı. Ha, yani yürüyen bemol izah olay yaşı mı? Sen bile yaşamak çok. Kenji ki, kendim akıla siz. Namınca korongu bulmasa bu yer. Adil aka! Gelin, oturaylık, iltimas. Kız içmeyin, sizi cüdeye format kılıyım. Hazır desiz, hazır ab, onamı alıp, üyelerge bana. Bolalarni yo'lga solish bizning vazifamiz. Kesalar o'zing qayerda edingiz deb so'ra olasan. Tezlik va tushunish. Uyda qaraydigan hech kim yo'q ekanmi? Bu savolingizni tez yordam xodimlariga berasiz, xo'pmi? Oy jonim, o'zimmi? Iya. Ha, qizim. Shu yerdamisiz? Ha, shu yerdaman, nima deysan? Aytgancha biroz dam olay. Bu qanaqasi? Ishga bormaysizmi? Dadam boshim og'ritib ketdi. Lekin menga unaqa demadilar. Sen dadam bilan nimani gaplashding? O'zlari uyga qaytaman deyaptilar. Siz ko'mayotgan ekansiz. Ota-onangni ishga aralashish senga qopti deya. Aralashmoqchi emasman. Lekin dadam yaxshi insonli. Buning ustiga ayblarini tushunib yetdilar. Menimcha kechirish kerak, oyi. Sen kechiraver, qizim. Dadangni men yaxshi bilaman. Bugun boshqacha gapiradi. Ertaga bo'lsa umuman boshqacha gapiradi. Lekin menga pushaymondek tuyuldi, oyi. Buni qo'ylarga ishonma, hammasi yolg'on. Keyin o kız dedeyim ile 10 soru cacarışmaydı. Bunların orası da gebotken. Az gün ayı çip kalışken. Çünkü açı kılıp yağı gelgen dur. Lekin ben başka çoğuyla ötkendim. Biz ne öyle boşuna ortama bulam. O zil hakkı da kopra öyle şinkeri. Ben yakışım ayı. Siz aldığı zaman dedem oldum da. Başka hiç narsa keremez. Oradan 10 yil o'tdi. O'sha payt afsus qilishim mumkin. Bizni ham senga bog'lab bermagan bolam. Ertaga nima bo'lishini hech kim qani o'sha hisoboting. Sen menga qaragin, og'zaki ayta qolgin. Aka, kasalxonaga bordim. Sevarani surishtirdim. Unga nima qildi? Ha, yuragida muammo bor ekan. Ancha vaqt o'ziga kelmasdan uyda yotgan. Menimcha, shu ham unga yomon ta'sir qilgan. Xulosa qanaqa ekan? Kuchayapti, o'ziga kelgan. Lekin tanasi zaif. O'zi bilan ko'rishmadim. Doktorlarning aytishi bo'yicha, yuragidagi muammo ancha oldin paydo bo'lgan ekan. Shunaqa degan. Nima, kasalligini yashirgan ekanmi? Doktor unaqa demadi. O'zi bilmagan deyapti. Ba'zi kasalliklar yashirincha rivojlanar ekan. Meni eshit, Sulton. Bir oyog'ing kasalxonada bo'lsin. Tushundingmi? Doktorlar bilan tez-tez gaplashib turgan. Sevara haqida har kuni ma'lumot berasan menga. Kasalxonani hamma xarajatlarini to'lagin. Tushundingmi? Sevara seni ko'rmasin. Keyinroq ofisda ko'rishamiz. Xo'p, bo'ladi aka. Aytganlaringizni qilaman. Bo'pti. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hayron qolmadim, Zafar. Xiyonatni yuzi ko'p bo'lar ekan-da. Aka, men oldingizda yurib, hech narsaga erishmadim. Boy tog'am esa meni 2 kunda millioner qildi. Yaxshiyamki, sizlarga o'xshab o'z nafsimni quli emasman. Yo'q, bilmagan ekanman. Bir gap keldi-yu, lekin xafa bo'lib qolasiz-da, mayli. Bu gapni boy tog'amning o'zlari aytganlar yaxshi. Marhamat, sizni kutyaptilar. Mayli. Sen shu yerda bo'lgin. Biz o'zimiz gaplashib olamiz. Boy tog'ing bilan. Odil aka. Mana shu boy tog'am bilan bir kuni baribir sizlarni yarashtiraman. Kim bor? Shabnam, bu sen ishingmi? Kim bor deyapman? Nimaga bunday qilding? Qo'llarimni yech. Shabnam! Nimaga bunaqa qilyapsan? Shabnam deyapman. Buyoqqa chiq. Erkak kishining qo'li borligi aniq. Sen nima qilmoqchisan o'zi, Shabnam? Maqsading nima? Istaganingcha pul beraman. Qo'rqib ketyapman. Iltimos, buyoqqa chiq. Qo'llarimni yech. Yech dedim. Qo'rqib ketyapman. Shabnam! Kim bor? Shabnam, bu sen ishingmi? Nega unday qilding? Qo'llarimni yech. Qo'llarimni yech dedim. Nimaga bunaqa qilyapsan? Shabnam, qanisan? Buyoqqa chiq. Erkak kishining ham qo'li bor. Sen nima qilmoqchisan? Shabnam, maqsading nima? Mendan nima istaysan? Istaganingcha pul beraman. Qo'rqib ketyapman. Iltimos, buyoqqa chiq. Qo'llarimni yech. Qo'rqib ketyapman. Shuncha kitob o'qishga qachon ulgurgansiz? Maktabda o'qiganman. Ko'pchilik maktabda o'qishmaydi. Keyin o'qiyman deyishadi, lekin adashishadi. Maktabda o'qimasdan ahmoq bo'lib repetitorga borib yuradi. Unda men ahmoq bo'lgan ekanman-da, yaqinda biologiyadan repetitorga borgandim. Sizning yo'lingiz boshqa. Hmm. Maktabingizda biologiya fanidan yaxshi o'qilmagan bo'lishi mumkin. Lekin siz kuchli mutaxassis bo'lmoqchisiz. Albatta, majburlikdan boryapsiz. Keyinchalik bu repetitorlar yo'q bo'lib ketsa kerak. Maktabda ta'lim qanchalik kuchaytirilsa, balki yo'q bo'lib ketarmidi? Shunaqa. Yo'qolib ketadi. Maktabda tayyorlov qanchalik kuchli bo'lsa,
Ana o'shandan keyin yo'qoladi. Men biologiyani ku o'zlashtiryapman, lekin kimyoga sal qiynalyapman. Kimyo dunyodagi eng qiyin fanlardan biri. Chunki istalgancha fanni o'zlashtirish mumkin. U cheksiz. Nima uchun qishloqdan kelgan bolalarni ilmi shunchalik kuchli? Ularni bo'sh vaqti ko'p bo'lmaydi-ku? Gap ana shunda-da. Qishloqda ish ko'p. Mol qo'y degandek. 24 soat ishlasak ham ish tugamaydi. Chorada o'qish biz uchun qiziq tuyuladi. Bo'sh vaqt bo'ldi deguncha o'qiymiz. Haligi ish qilib sizni zeriktirib qo'ymayapmanmi? Nimaga? Juda ham kerakli suhbat bo'lyapti. Hozir odamlarga ko'proq oldi qoshli narsalar yoqadi. Nimasini aytasiz? Tezroq bemorlarni ko'raylik. Aha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel o'tir. Dada deya olmayapsan. Chunki kuyovim emassan-da. Unaqa demang. Men doim kuyovingiz bo'lib kelganman. Hujjatlarda shunaqa. Biz eski odamlarimiz. Hujjatga qarab ishlaymiz. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Juda ham yaxshiman. Hamma ishlarim joyida. Bir ikkita odamlardan eshitdim. Muammo chiqibdi deb. Muammo kimda yo'q? Odilboy. Hammani muammosi bor. Masalan, sen olaylik. Muammolar shahrida yashaysan. Bularni qanday hal qilasan bilmayman. Xudoga shukr biz hal qildik. Men ham tez orada hal qilaman. Hammasini hal qilaman. Umringdan baraka top. Biz biror joyimiz og'risa, hech kimga bildirmasdan davolaymiz. O'zimiz davolaymiz. Sen esa davolay olmading. Kuyov, olamga doston qilding. Yuzimizni yerga qaratding. Sen tufayli obro'yim to'kildi. Olamga sharmanda bo'ldik. Hayot birdek ketmas ekan. Bir kun undoq, bir kun bundoq. Bizniki ham hayot. Tekis ketmagan. Lekin aks organimni ham qo'shnilarim eshitmagan. Sen esa har bir bosgan qadamingni butun shahar eshityapti. Odamlaringiz bosgan qadamim haqida sizga xabar berib turgan bo'lsa kerakdi. Chunki seni zaif joying ko'p. Sen nafsingni quli bo'lding. Ayollarga suyaging bo'lmadi. Axir bu qanaqasi, a? Men sizlarni shu niyatda kuyov qilganmidim? Bittasi alkash, aroqdan bosh chiqmaydi. Vijdonini bir piyola aroqqa sotib yuboradi. Sen esa men bu yerga dakka eshitgani kelganim yo'q. Nima uchun chaqirdingiz? Qulog'ingdan cho'zgani chaqirdim. Bu yurishing nimasi? Cho'ntaging pul ko'rib, o'zingni bosolmay qoldingmi? Adashmasam siz ham meni yoshimda farishta bo'lmagansiz. To'g'ri. Farishta bo'lmaganman. Lekin ko'chadagi ishlarni hech qachon uyimga yetaklab kelmaganman. Kuyov, seni hamisha hurmat qilganman. Aqlini yig'ib olar, o'ziga kelib qolar deb kutdim. Lekin sen aqlingni yig'mading. Shu paytgacha nima qilsang qilding, indamadim. Xo'sh, endi nima demoqchisiz? Oldimga kelib, o'zingni katta tutma. Qizimga qilgan ishlaring uchun tovon to'lataman.
Şunda işler kılaman ki, uzun körüp hayran bilesem. Men bilen düşman bölme. Ana bittesi yodgoriydi, düşman bölgen. Keçeyim, zalda menge sakra yaptı. Popugun pasaytırıp koydum. Onda menenimi üçün çakırdıyız. Dost bölgenimi ya ki düşman bölgenimi. Ay canım azım. İyi. Ha kızım. Şerde misiniz? Ha şerde mi? Ne diyorsun? Gayet kendi biraz dam olay. Bu kanakası işge var mı ismi? Dedim başım ortup gitti. Lekin menge ona kadim adıla. Sen dedim bile ne mani geplaştın? Uzları uyuya kaydaman diyebdiler. Siz kom yapken ekansız. Ota-onangni ishga aralashish senga qopdi-da. Aralashmoqchi emasman. Lekin dadam yaxshi insonlar. Buni ustiga ayblarini tushunib yetdilar. Menimcha kechirish kerak oyi. Sen kechiraver qizim. Dadini men yaxshi bilaman. Bugun boshqacha gapiradi. Ertaga bo'lsa umuman boshqacha gapiradi. Lekin menga pushaymondek tuyuldi oyi. Buna qo'ylar g'ishonmi, hammasi yolg'on. Keyin o qiz dadamlar onsiz ajrashmaydi. Bularning orasida gap o'tgan. Ozgina aytishib qolishgan. Shunga achchiq qilib yaqa kelgandir. Lekin men boshqacha o'ylayotgandim. Bizni o'ylab boshini ortma bolam. O'zing haqida ko'proq o'ylashing kerak. Men yaxshiman, oyi. Siz oldingiz zaman, dadam oldimda. Boshqa hech narsa kerak emas. Oradan 10 yil o'tdi. O'sha payt afsus qilishi mumkin. Bizni ham senga bog'lab bermagan bolam. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Oyi, men dadamdan gap ochsam, gapni aylantirib menga o'tdingiz. Mayli, sizga ham savol beraman. O'sha 10 yil o'tdi. Siz o'zingizni qanaqa his qilasiz? Ukeni o'ylantiraman. Hovlida nabiralarimni o'ynab o'tiraman. Shu payt sen kelib qolasan. Hovlimiz bolalarga to'la bo'ladi. O'zim oyijonim. Mayli, dam oling. Men ham xonamga chiqib biroz dam olaman. Xo'p. Uzing. Nima deb o'ylaysan, Odilboy? Menga do'st bo'lasanmi yoki dushman bo'lasanmi? Men hali bir tomonimni aniqlaganim yo'q. Unda shu yerni o'zidan aniqla. Agar do'st bo'lsang, oilangga bosh bo'laman. Muammolaringni o'zim hal qilaman. Menda muammo qolmadi. Muammong yo'qligi uchun qizing qaytib kelibdi-da. Nabiramni yomon otliq qilib haydashibdi. Qizim, bu meni qizim. O'sha muammolarni o'zim hal qilaman. Sen qizingni yaxshi ko'rsang, men ham qizimni yaxshi ko'raman. Sen qizimning boshiga qanchalar tashvish keltirding. Ustiga xotin olding, u bilan ajrashding. Endi bilsa, ikkinchi xotindan ham voz kechyapsan. Yana boshqasini topib olgandirsan-da. Bu qachongacha davom etadi, o'g'lim? Umringni oxirigacha xotin olib, xotin qo'yib yashamoqchimisan? Ikkinchisi bo'lgani rost. Lekin uchinchisi yolg'on. Odil. Men yerni tagida ilon qimirlasa bilaman. Meni aldayolmaysan. Siz o'ylayotgan odam u xo'rak bo'ladi. Ikkinchisidan qutulish uchun yordam beryapti. Demak, ikkinchisidan qutulib, uchinchisi bilan yashayapsan. Yashamayman. Gulining yoniga qaytmoqchiman. Oilamni tiklamoqchiman. Uyimni qaytarib sotib olmoqchiman. Qaniydi shunaqa bo'lsa?
Lekin seni tiling bilan diling bir bo'larmikin? Bo'ladi. Hayotni angladim. Yetarlicha pushaymon bo'ldim. Hamma narsadan voz kechib Gulining yoniga qaytmoqchiman. Umrimni oxirigacha Guli bilan yashamoqchiman. Bu oson bo'lmaydi. Agar shunday bo'lsa, men juda ham xursand bo'lardim. Senga rahmat aytaman. Qilgan ishlaring uchun esa qarsak chalaman. Lekin yana bir marta qaytarib aytaman. Bu ish oson bo'lmaydi. Guli seni qabul qilarmikin? Qabul qiladi. Buning uchun harakatni boshlaganman. Sen harakatni boshlagansan. Lekin o'rtada boshqalar ham bor. Guli va seni o'rtangda boshqa odam paydo bo'lish arafasida. Bu nima deganingiz, Arslonboy? Demak, bilmaysan. Xabaring yo'q. Seni bu yerga chaqirishdan maqsadim qizimni begonaga turmushga chiqishini istamaganligim. U hech kimga turmushga chiqmaydi. Yanglishasan. Vaziyat o'zgarishi mumkin. Qizim atrofida yodgor degan aralash yuribdi. Nima? Birinchi marta jiddiy kasal bilan to'qnash kelishim. Siz yaqinda kelgansiz. Bunaqalarni ko'rib o'rganib ketasiz. Men bundan ham og'ir bemorlarni ko'rganman. O'sha mashhur ayol shu ekanda, bechora. Bunga nima bo'pti o'zi? Doktorlarning aytishicha yuragida muammosi bor ekan. Yuragi zaiflashibdi. Keyin jigari ham ishdan chiqqan bo'lishi mumkin deyshyapti. Jigar juda ham jiddiy organ. Agar ishlamasa nima bo'lar ekan? Axir u eng katta vazifani bajaradi-ku. Shunga men ham hayron bo'ldim. Abashir bu narsalarni institut o'rgatsa kerak-a? Shunaqa. Shuning uchun mana bu yil o'qishga kiraman. O'rganaman. Bu ayolni ahvoli yaxshi emas. Mayli, kim bo'lsa ham tuzalib ketsin. Umumiy holati yaxshi. Doktorlarga aytishim kerak. Bu ayol yashab ketarmikan? Jinni bo'ldingizmi? Bemorlarni oldida ham shunaqa gapni gapiradimi? Uzr, bilmabman. Endi chiqsagan bo'ladi. Ko'p qolib ketdik. Ha, yuring. Bu yerda nima qilyapman? Qanday kelib qoldim? Menga nima bo'ldi o'zi? Haliyam gapingizni hazm qilolmayapman. Qaysi yodgor? O'zi nimalar deyapsiz? U Guli kim bilandir uchrashib yuribdimi? Javob berishim. Og'ir bo'lgan savolni berding. Ikkimiz taniydigan yodgor. Gulini tasodifan uchratib qolgan. Guli unga yordam bergan. Shu tariqa ular tanishib qolishgan. Nimaga tanishadi?
O'sha yodgorning xotinimda nima ishi bor edi? Birinchidan eslatib qo'yay. U sening xotining emas. Bolalari monasku. Bolalaringning onasi bo'lsa, uni yaxshi ko'rsang, nimaga bema'ni ishlar qilib yuribsan? Ayol kishi ojiza bo'ladi. Bilasan-ku. Yolg'iz o'zi qolib ketdi. Yordamga muhtoj bo'ldi. Sen bunaqa paytda yonida turishing kerak edi. Yonida turmading. Bunday paytda ayol kishining yonida bir kishi tursa, unga dalda bo'lsa, unga nisbatan ko'ngli isishi mumkin. Siz bunga qanday yo'l qo'ydingiz? Axir or-nomus masalalari bor-ku. Men yo'l qo'yganim yo'q. Har qadamda qizimni kuzatyapman. Lekin yodgorni bilmaysan. U juda ayyor. Uni ustiga xotini bilan ajrashgan. Yashirincha Guli bilan telefonlashayotgan bo'lishi mumkin. O'zicha sovg'a salom jo'natayotgan bo'lishi mumkin. Men uni tinch qo'ymayman. Hali tug'ilganiga pushaymon qilaman. Agar Guliga bir og'iz gapirsa, uni yo'q qilaman. Tillarini sug'uraman, qo'llarini chopib tashlayman. Bu yara gazak olmasdan bir narsa qilishimiz kerak, o'g'lim. Agar rostdan ham dilingda qizimni baxtli qilish bo'lsa, uni yoniga qayt. Uni baxtli qil. Men har kuni yonida bo'la olmayapman. Dushman esa payt poylashi mumkin. Xavotir olmang. Vaziyat jiddiylashmaydi. U hech narsa qila olmaydi. Senga ishonaman. Aqlli, tadbirkor yigitsan. Uni niyati buzuq bo'lishi mumkin. Shuni o'yla. Kechalari uxlolmay chiqyapman. Sen qizimni baxtli qil, o'g'lim. Hamma narsam seniki bo'lsin. Jonim senga fido bo'lsin, o'g'lim. Seni boshimda ko'tarib yuray. Xo'p. Siz aslo tashvishlanmang. Meni niyatim jiddiy. Oilamni tiklayman. Gulidan ketib adashdim. Bir daqiqa ham halovatim bo'lmadi. Uni endi qadriga yetdim. Endi umuman uni yig'latmayman. Doim yonida bo'laman. Adashganingni tushunibsan. Bilardim. Bir kun aqlingni yig'ishtirishingni bilardim. Shuning uchun ham senga tegmadim. Barakalla. Oila. Bu hech narsaga almashtirib bo'lmaydigan bir gavhar bo'ladi, o'g'lim. To'g'ri aytasiz. Mana ko'rasiz, oilamni tiklayman. O'zingiz bizga bosh bo'lib yurasiz. Umringni oxirigacha o'zing bosh bo'l bo'lam. Endi men ketishim kerak. Mayli. Bora qol. Ko'rib turibman. Sabring chidamayapti. Qoning qaynayapti. Ishondim. Gaplaringni hammasiga ishondim, o'g'lim. Yana nimadir aniqlasangiz, iltimos menga xabar bering. Xo'p. Rahmat senga. Sizga ham rahmat. Sog' bo'l, o'g'lim.
Rahmat. Ey Xudo, o'zingga shukr. Hushimdan ketdim. Odil aka, siz qayerdasiz? Tashqariga chiqib ketdimikan? Rosa qayg'urgan bo'lsa kerak. O'zimni bechoraginam. Yaxshi ham baxtimga siz borsiz Odil aka. Sizdek odam peshonamga bitganidan baxtliman. Odil aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz kimsiz, singlim? Hamshiringizman. Erim, doktor oldiga kirib ketdimi? Qaysi eringiz? Aytmoqchimanki, eringizni tanimayman. Orqangizdan hech kim kelgani yo'q. Qanaqasiga? Siz, menimcha adashayotgan bo'lishingiz mumkin. Men erim bu yerga olib kelgandi-ku. Xabarni o'zingiz bergansiz. Sizni tez yordam mashinasida olib kelishdi. Unda Odil akam qayerda? Men eringizni ko'rganim yo'q. Shuning uchun qayerdaliklarini bilmayman. Unda erimga telefon qilib kutayotganimni ayting. Tezroq kelsinlar. Meni telefonim uyda qopti shekilli. A, raqamlarni bilasizmi? Ha, bilaman. Hozir aytaman. 97-lik. Jinursan, jinursan, jinursan. Yodgor sezgandim o'zim. Nimaga jiddiy qaramadim-a? Eh, Odil. Eshitib bor aka. Sulton. Labbay. Meni yaxshilab eshit. Sen hozir Sevaradan xabar olganingdan keyin anavi yodgorni surishtir. Tushundingmi? Tushundim aka, nimadir bo'ldimi? Ha, ko'p narsa bo'ldi uka. Qaynatam bilan uchrashdim. Uni aytish bo'yicha Gulkinaning anavi yodgor bilan uchrashayotgan bo'lishi mumkin ekan. Xo'p aka, hoziroq surishtirishni boshlayman. Surishtir. Sulton, sen Gulkinaning ishga kirmagan degandingku. Aslida yodgor bilan ishlayotgan bo'lishi mumkin. Buni ham yaxshilab surishtir. Tushundingmi? Har bittasini surishtir. Qadamlarini, har bitta bosgan qadamlarini surishtir. Tushundingmi? Xo'p aka. Tushundingmi? Tezlash. Sizni tushundim. Hammasini aniqlayman. Bo'pti. Tezroq bo'l. Menga aytib tur. Xo'p. Ey Xudoyim. O'zimmi gulim? Gulchehram. Seni hech kimga berib qo'ymayman. Hech qachon hech kimga bermayman. Ey Xudo, o'lsam o'laman. Lekin seni hech kimga bermayman. Yo'q. Guli, jonim, qayerdasan? Ha, boyota. Gaplashib oldingizmi? Kuyovimga aql kirgani rost bo'lsin. Uni gaplariga ishondingizmi? Ha, ishondim, Zafar. Chunki uni ko'zlari boshqacha edi. Haqiqatni gapirayotgandi. Bu borada bilasan-ku, men adashmayman. Qani ketdik. Nima deysiz? U xotinlaridan voz kecha olarmikan? Ikkinchisi kasalxonada yotibdi. Hozir uchinchisi bilan bir uyda yashayapti. Muammolarini
hal qilolmaydi deb o'ylaysanmi? Ayol kishining makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deyishadi. Buni mendan ko'ra o'zingiz yaxshiroq bilasiz. Ular Odil akani tinch qo'yisharmikin? Muammolardan qutulish qiyin deb o'ylayapman. Bittasi g'irt ilon bo'lsa, orttirgani ham ilondan qolishmaydi. Tinch qo'yishmasa, o'zim o'rtaga chiqaman. Muammolarni hal qilishga yordam beraman. Ularning hayotiga kimdir to'siq qo'ymoqchi bo'lsa, to'siqlarni olib tashlayman. G'azabim kelmasin, Zafar. Sizni tushundim. Qizingiz baxti uchun kuyovingizni hamma qilgan yomonliklarni unutasiz. Unutaman. Ha. Ana uchinchisini surishtir. Xo'p. Kim ekan? Qayerdan paydo bo'ldi? Maqsadi nima? Kuyovni aytish bo'yicha? Ularning munosabati jiddiy emas ekan. Bilib bo'lmaydi. Surishtiraman. Axir jiddiy bo'lmasa birga yashashmaydi-ku. Bo'pti. Qani ketdik. Zavodga boramiz. Xo'p. Jamila, sen shuncha ishni qilib, bemalol yuraman deb o'ylaganmiding? Ishlar ro'yxatidan Guli kelayimni qidirdim. Yaqinda ishga kiribdi. Qo'y yur deyapman, qanisan? Chiq qarshimga. Qo'p kirmabsan de ichkariga. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Guli, nima ish qilib yuribsan? O'zingcha mendan qasos olmoqchisan-da? Yo'q, qasos ola olmaysan. Endi ish topdim deganda undan nima ayirmoqchimisiz? U yerda ishlamaysan. Men uyga borishim kerak. Odil akam, meni uyda kutib turgan bo'lishlari mumkin.